Odil Yoqubovning Ulug'bek xazinasi asarida shunday satrlar uchraydi. Otasining o'limidan so'ng vasvasiga tushib qolgan Abdulatif Mirzo Ulug'bekning eng yaqin shogirdlaridan biri Ali Qushchini huzuriga chorlaydi va undan zoijja ko'rib berishini iltimos qiladi. Shunda Ali Qushchi yulduzlar harakatini o'rganishini, ularga qarab bashorat qila olmasligini aytib o'tadi. Ya'ni ilmiy til bilan aytganda, u astrologiya bilan emas, astronomiya bilan shug'ullanishini ta'kidlaydi. Astrologiyaning paydo bo'lishi bir necha ming yilliklarga borib taqaladi. Jumladan 4000 yil avval yashab o'tgan shumerlarning loydan yasalgan taxtachasida astrologiyaga oid yozuvlar saqlanib qolgan. Unda Nisan, ya'ni mart oyidagi to'lin oyining tutilishi hokimiyatdagi o'zgarishlarga sabab bo'lishi aytilgan. Olimlar aynan shumerlar tarixini o'rganib chiqishganida shumerlardagi hokimiyatning o'zgarishi mart oyidagi to'lin oyining tutilish paytiga to'g'ri kelgan. Bundan kelib chiqib aytish mumkinki, shumerlar o'zlaridagi o'zgarishlarga asoslangan holda shunday xulosaga kelganlar. Astrologiya bu yolg'on fan hisoblanadi. Lekin tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak, mana shu astronomiya bilan osmon jismlarining harakatlari, ularning tuzilishi shu kabi hodisalarni o'rgangan odamlar o'zlarini astrologman deb hisoblagan bo'lishlari ham mumkin. Sabab shundaki, mana astro bu yulduz, logiya bu fan deb nomlanadi. Nomiya bo'lsa bu qonun deb nomlanadi. Shuning uchun avvalda tarixda shunaqa astronomiya bilan, osmon jismlari bilan shug'ullangan odamlar ularni astrolog deb nomlashgan. Lekin ularni hayot tarzlari shunaqa ediki, ular osmon jismlari harakatlarini biladimi? Demak, uning osmon jismlarining odamlarni taqdiriga, sog'ligiga va yer sirtida bo'layotgan hodisalarga ta'sirini ham biladi deb o'ylashgan. Da ba'zi shu falakshunos olimlar o'zlarini haqiqatan shunga qodir deb o'ylashgan. Aslida bo'lsa biz bilamizki, bu unaqa emas. Qadimda podshohlarning o'z munajjimi bo'lgan. Biror bir muhim qaror qabul qilishdan avval podshoh o'z munajjimining osmondagi holat bo'yicha xulosalarini eshitgan. Haqiqatan ham biz tarixdan bilamizki, shu har bitta podshoh saroylarida shunaqa munajjimlar bo'lgan. Men o'ylaymanki, ular osmon jismlari harakatlarini bilganliklari tufayli ular boshqalardan o'zlarini bilimlari bilan, tafakkurlari bilan ajralib turgan. Shuning uchun ham menimcha ular bo'ladigan hodisalarni oldindan aytib berish imkoniyatlari ham balkim sal bo'lsa ham boshqalardan yuqoriroq bo'lgandir. Lekin buni agar qat'iy aytadigan bo'lsak, bu fol bilimi. Albatta, bu kelajakni oldindan aytib berish, bu ilm fan bilan hech qanaqa umumiyligi yo'q. Bu fol bilimlik va bu ham har xil tomondan muqorralanadigan narsa. Faqatgina shu mana ikkita osmon jismi bor, ular insonlarni sog'lig'iga ozgina ta'sir qilishi mumkin bu. Bu albatta bu quyosh va oy. Quyosh, chunki bu quyosh sistemamizdagi eng katta ulkan jism, u o'zining energiyasi bilan yerdagi aksariyat jarayonlarga o'zining ta'sirini o'tkazadi, hayot manbai bo'lgan issiqlik energiya beradi va hokazo. Ikkinchisi bo'lsa bu oy bizga yaqin joylashganligi uchun oyning tortishish kuchi albatta inson organizmiga o'zining ta'sirini ko'rsatadi. Sichqon yilida tug'ilganlar. Bu yil mazkur burch ostidagilar uchun omadli kelishi kutilmoqda. Turli nashrlar shu bilan birgalikda ijtimoiy tarmoqlarda burchga oid bashoratlar ko'plab topiladi. Astrologlar mana shu burjlarga qarab insonlarning o'ziga xos xususiyatlarini aniqlashga harakat qiladilar. Astrologiyani matematik jihatdan Karl Jung o'rganishga kirishgan. U 483 oilani o'rganib chiqib, ularning burjlari bilan ajralish holatlarining o'rtasidagi bog'liqlik jihatlarini aniqlashga harakat qilgan. Ammo olim bunday bog'liqlik mavjud emasligini ilmiy tomondan asoslab berdi. Jaddiy burjda yoki bo'lmasam egzaklar burjida tug'ilganman deb hisoblaydigan odamlar aslida mana shu fikrni o'zida ham yolg'on. Aslida bir oyga boshqa burjga surilib ketgan bu narsa. Buni oddiygina mana shu astronomiya darsligi yoki astronomiya jadvaliga, osmon xaritasiga qarab turib bilib olishimiz mumkin. Ikkinchidan bo'lsa, bu albatta bu narsalar o'sha qaysi burjda tug'ilganligi sog'ligiga, taqdiriga ta'sir qiladi degan fikrlar albatta shu xarakteriga, masalan, xarakteriga ta'sir qiladi degan fikr. Burjida tug'ilgan, shuning uchun oqimga qarshi suza olmaydi, har doim jim yuradi deyishadi, masalan. Bu oddiygina psixologiyadagi mana shu misol uchun odamlarning tabiatini, ular yashayotgan mintaqa, sharoitlar, iqlim, shunga o'xshagan bir statistik tahlil orqali qanaqadir umumiylarni topsa bo'ladi. Lekin bunda osmon jismlarining roli yo'q. Bir yilda 12 burch borligini barchamiz bilamiz. Ammo bugungi kunda ular 12 ta emas, 13 ta ekanligidan xabaringiz bormi?
bizni qutb o'qimiz, mana shu yer sharimiz hozirgi olam qutbi atrofida aylanadi. O'sha narsa 26 ming yillik davr bilan mana shunaqa har xil burjlarga qarab turadi. Mana shu davr bu degani mana 2000 3000 yil o'tganda mana bu o'qning harakati anchagina sezilarli bo'lib qoladi. Va mana shu harakat natijasida quyosh har doim yuradigan yo'lini ozgina o'zgartiradi. Mana shu ta'sir natijasida bizda osmonda 13-chi burj ham paydo bo'lgan. Bu ilon eltuvchi degan burj paydo bo'lgan. Bu birinchidan, ikkinchidan mana shu 100 yil oldin xalqaro astronomiya jamiyati yulduz turkumlarini ba'zilari juda ham kichik, ba'zilari juda ham katta bo'lganligi uchun nisbatan teng bo'lgan chegaralarga teng bo'lgan sohalarga bo'lib chiqqan paytda mana shu 13-chi yulduz turkumi ham burjlar safiga, o'sha 12-chi 12 ta burj safiga kirib 13-chi bo'lib qo'shilgan. Demak, ularni 12 ta deb ayta olmaymiz. Yo'q, hozirda ular 13 ta. Keyinchalik 14 ta bo'lib qolishi ham mumkinmi? Mumkin. Katta ehtimol bilan mumkin, chunki o'sha men aytib o'tgan protsessiya jarayoni natijasida bu narsa albatta bo'lishi mumkin. Tarixiy manbalarda ikki sayyora, ya'ni Zuhal bilan mushtarining yaqinlashuvi davrida tug'ilgan o'g'il Sohibqiron bo'lishi aytilgan. Yulduzlar harakatidagi bu holat har 800 yilda takrorlanar ekan. Mana misol uchun keyingi yilda mana shu ikkita sayyorani yaqin kelishi kutilyapti. Ilmiy isbotlanganmi shu? Mana shu ikkala sayyora uchrashganda qandaydir ijobiy voqea sodir bo'lishi? Yo'q, yo'q. Bu narsa ilmiy isbotlanmagan. Buni oddiygina mantiqiy yondashuv orqali bunaqa emasligini aytishimiz ham mumkin. Birinchidan shu ikkita nisbatan massalari har xil bo'lgan sayyoralar bitta to'g'ri chiziqqa kelib qolishi takrorlanib turadigan hodisa. Ikkinchidan mana hozir agar biz statistikaga e'tibor beradigan bo'lsak, adashmasam bir kunda bilmadim endi minglab yoki millionlab millionlab bo'lmasa ham minglab odamlar tug'ilsa kerak. Lekin bir necha yilda bir marta sayyoralarning paradi ro'y berib turadi. Mana misol uchun avgust oyida bitta tun davomida aksariyat sayyoralarni ko'rish mumkin bo'ladi. Adashmasam 6 ta sayyorani ko'rish mumkin bo'ladi. Teleskopsiz. Yo'q, teleskop bilan. Astronomiya fanidagi yana bir insonni hayratiga sabab bo'ladigan ma'lumot oyga tegishli. Ijtimoiy tarmoqlarda bir ma'lumotga duch keldik. NASA vakilining so'ziga ko'ra, oy qachonlardir ikkiga bo'lingan va qayta birlashgan. Biz oyda deydi u. Butun atrofi bo'ylab yoyilgan, yuzasida tubiga tomon kengaygan anomaliyalarni kuzatdik. Geolog olimlarning aytishicha, bunday holat faqatgina oy ikkiga bo'linib, so'ngra birlashsagina kuzatilishi mumkin. Oy bizga eng yaqin tabiiy osmon jismi bo'lganligi uchun oy juda ham yaxshi o'rganilgan. Oyning atrofida hozir bir nechta sun'iy yo'ldosh aylanib turibdi. Mana Xitoy, Hindiston kabi mamlakatlar ham mana shu kosmik texnologiyalar jihatidan ancha rivojlangan. Mana shu oyna atrofidagi harakatlanayotgan kosmik apparatlardan turib tasvirga olish imkoniyatimiz bor. Shuning uchun hozir oyning xaritasi, oyning globusi juda ham katta aniqlik bilan yaratilgan. Afsuski, unaqa mana shu ko'plab uchraydigan, haqiqatan ham hayotda bu savol ko'plab beriladi va mana shu chiziq kuzatilmaydi. Globusda ham, kartada ham kuzatilmaydi. Yo'q, mavjud emas. Endi hozir kosmik apparatlar uchib yuribdi. Nima uchun buni ta'kidladim? Oyni orqa tomonini biz hech qachon ko'rmaymiz yerdan turib. Oy shunaqa aylanadiki, orqa tomonini doim yashirib turadi bizdan. Bu shunaqa sinxron aylanish degan jarayonda faqatgina sun'iy yo'ldosh orqaligina ko'rilishi mumkin. U yerda kraterlar ko'proq. Mana bu biz ko'rib turgan oyning yuzasida qora dog'lari bor. Biz uni dengizlar va okeanlar deb nomlaymiz. Tarixan shunaqa o'qigan. Da, lekin u tomonda unaqa dengiz okeanlar kamroq, kraterlar ko'proq, lekin umumiy tuzilishi katta farq qilmaydi. Da, lekin u tomonda ham asosiysi chiziq yo'q. Ma'lum bo'lishicha, ajdodlarimiz hali qat'iy yozuv tizimini yaratmasdan turib, o'z astronomik kuzatishlarini toshlar va suyaklarga yozishdan tashqari, samoviy jismlarni kuzatish uchun maxsus inshootlar ham qurgan. Bugun ajdodlarimiz boshlagan ishni olimlarimiz davom ettirmoqda, ya'ni o'zbek astronomlari ham ushbu fanning rivoji uchun ko'pgina ilmiy yangiliklarni kashf qilishga muvaffaq bo'lishyapti. Fan sohasidagi globalizatsiyaga intilyapmiz. Hamkorlikda chet ellik hamkorlarimiz bilan birgalikda ishlar olib boryapmiz. Bunga mana bir nechta misol keltirish mumkin. Mana italiyaliklar bilan shakllanib kelayotgan galaktikalarni o'rganamiz. Yaponiya va ukrainalik hamkasblarimiz bilan kichik sayyoralarni, asteroidlar, yerga jumladan yerga xavf tug'diruvchi asteroidlarni o'rganamiz.
o'zgaruvchan yulduzlarni mana xitoylik hamkasblarimiz bilan o'rganamiz. Va hokazo, shu har xil sohalarda biz ishlar olib boryapmiz. Kashfiyotlarga keladigan bo'lsak, mana bizda nazariy astrofizika sohasida ishlaydigan guruhimiz bor, kuchli guruhimiz bor. Ular qora uraning soyasini kashf etishgandi. To'g'riroq bu kashfiyot emas, taxmin edi. Mana bir yil oldin mana shu taxmin o'zini oqladi. Va biz faxrlanamizki, mana shu qora uraning soyasini aytib berish bu juda ham murakkab nazariy mana astrofizik masala bo'lgan. Mana shu masalaning yechilishida bizning olimlarimiz hissasi borligidan biz faxrlanamiz. Biz ayni damlarda Mirzo Ulug'bek nomidagi fizika, matematika va astronomiyaga ixtisoslashtirilgan maktab-internatining observatoriyasida turibmiz va mana shu ikki nafar yigitlar bizga yordam berishadi. Bugun yulduzlar va oylar harakatini birgalikda kuzatishimiz mumkin. To'g'rimi? Albatta. Hozir sizlarga o'sha zamonaviy teleskop bilan kuzatuvlarni qanday boshlash ketma-ketligi haqida qisqacha demonstratsion harakatlar ko'rsatamiz. Marhamat. Hozirgi paytda quyosh sistemasidagi Uran sayyorasiga teleskopni yo'naltirish jarayonini sizga ko'rsatib berishim mumkin. Marhamat. Mana teleskopni boshqaruv pultidan foydalangan holda obyekt va undan solar, ya'ni quyosh sistemasi bo'limini tanlab turib, sayyoralar ketma-ket o'tkazilgan holda Uran sayyorasini tanlaymiz. Mana hozir teleskopimiz vaqt va joyini avtomatik holda GPS yordamida aniqlagan holda osmon jismini kuzatish uchun o'ziga yo'nalmoqda. Demak, hozir biz gumbazni aylantirishimiz kerak, chunki ochiladigan qismi bu yerda qolib ketdi, to'g'rimi? Albatta. Men kuzatib turaman. Siz, demak, gumbaz osmonini ochib qo'ying. Mana bu yerga qarashim kerak menimcha. Gumbazimiz aylanmoqda, e'tibor beramiz. Mana hozir kichik sozlashlarni amalga oshirdik va ayni paytda ushbu teleskopni ko'rish maydonini markazida Uran sayyorasi bor. Lekin shuni ta'kidlash kerakki, Saturn, Yupiter kabi Uran sayyorasi yuzaga ega bo'lib ko'rinmaydi, chunki u quyosh sistemasidagi yerdan juda olisdagi sayyora bo'ladi. Bu xuddi boshqa yulduzlar kabi nuqtasimon bo'lib ko'rinadi. Lekin hech qanaqa xavotirsiz va hech qanaqa shubhalarsiz ishonch bilan aytishimiz mumkinki, bu Uran sayyorasi. Hozir Uran sayyorasini o'z ko'zim bilan ko'raman va siz aziz tomoshabinlarimiz e'tiboriga ham havola etamiz. Haqiqatan ham bir nuqtadek ko'rinyapti Uran sayyorasi. Keling endi aynan observatoriyadan olingan, shu bilan birgalikda boshqa materiallarga asoslanib tasvirga tushirilgan sayyora hamda yulduzlar harakatini sizlar tomoshabinlarimizga taqdim etsak bo'ladimi shunday qilsak? Bo'ladi albatta. Ushbu bu borada Maydanak observatoriyasida va ushbu teleskopda olingan bir nechta tasvirlarimiz bor. Bularni siz bilan baham ko'rishimiz mumkin albatta. Demak, oddiy reportaj ko'rsatuvining so'ngida siz bilan birgalikda koinotga sayohat qilamiz.